Assalomu alaykum azizlar, hammaga xayrli kun. Xo'p, nima qilish kerak, Xudo berdi buni? Hamadalar tortish kerak ko'zini, stollarni to'g'irlash kerak. Tormoz, fara qo'yib свет ini yoqish kerak. Xo'p, navbatdagi velosipedlarimiz bular sotuvdagilari mana. Usta akalarimiz tarafidan chiroyli qilib ta'mirlab, мойка ishlari davom etyapti. Размер 26, 7 ta stolli. 1 million 300 mingga olib yerda chiqadi narxi. Bunisi endi мойка ga tayyor bo'lyapti. 3 ta скорость lik. 1 million 300 ming so'mga bitib chiqadi, xudo xohlasa. Hamma joy немецкий. Xo'p, bunisi нержавейка специал, нержавейка qasqon, швабра покрышка larda свет i ham ajoyib, chiroyli velosipedimiz. 1 million 600 ming yonib yerda chiqadi narxi. Bu ham tayyor bo'lyapti. Горный uchtalik скорость, вилка amortizator, сиденье tagi amortizator, uchtalik Lexus apparat, alyumin rama 1 million 450 ming so'mga bitib tayyor bo'lib chiqadi. Kimga shu velosipedlar qiziq bo'lsa, murojaat qilinglar. 95 lik 091 61 60 telefon raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har xilidan bor velosipedlar serob. Remont ishlari ham bor, запчасть ham bor. Velosipedlar ham cheklanmagan miqdorda bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, opoqi. Alaykum. Yaxshimisiz?